kan kızla jöle xama ya xayli kun mana qosla juda ham varikoz bo'yicha apros qilgan juda ham ko'pchilikda varikoz kasalligi bor ekan. Nima desam bo'ladi? O'zi statistika bo'yicha qizlar eshitinglar. Zo'r qizlar statistik ma'lumotlarga ko'ra har 4 ayoldan bittasi varikoz tomir kasalliklaridan aziyat chekar ekan. Lekin ko'p hollarda biz sog'lig'imizga e'tibor bo'lamiz. Qachonki oxirgi darajasiga og'riq juda ham kuchli bo'lgan paytdagina doktorga murojaat qilamiz. Lekin buni oldini olish mumkin. Ko'pchilik 2 yildan beri, 3 yildan beri, ko'pchilik anchadan beri yuraman shu og'riq bilan. Sizlar eshitinglar, juda ham foydali ma'lumotlar qoldirib ketmoqchiman. Kim agar varikozdan burtib chiqqan tomirlar bo'ladi, ko'p bilasizmi? O'shandan va trafik yaralaridan aziyat cheksa, unda bu ma'lumotlar siz uchun bo'ladi. Eshitamiz. Sizlar juda ham ko'pchilik so'rab yozyapsizlar. Qanaqa vrach tavsiya qilasiz deb. Otabek Analqulov ular fleboglar. Qizlar, har qanaqa murakkablikdagi varikozni 30-40 daqiqada, masalan, narkoz qilmasdan, kesmasdan, tikmasdan davolaydilar-da. Shunaqa zo'r, nima desam, o'tsiflari, doypostli ishlarni qo'yaman sizlarga. Juda ham qo'qilirdim. Har bitta ayol o'ziga qarashini, e'tibor berishini, chunki siz og'riqdan, xayolingiz faqat og'riqda bo'ladi. Mana shuni tekshirtiringlar va davolatinglar qizlar. Nima bo'ladi? Birinchi o'rinda sog'liq va maslaga profil atmetka qilib ketaman. Yana bitta eng qimmatli. Va men o'zimni qizlarim uchun so'rab oldim. Sizlarga eng qimmatlisi bu. Hamma ham bunaqa demaydi, keling, ko'ring deydi. Sizlar uchun so'rab oldim. Rasmini tashlasanglar sizlarga yoki o'sha tahlil natijangiz bo'lsa, tashlasanglar sizlarga konsultatsiya beradilar. Masalan, oldini olishi, masalan, sizlarda ko'ryapsizlar, u sezyapsizlar, varikoz chiqyapti yoki chiqish ehtimoli bor. Masalan, homiladorlikda bo'ladi bu narsa. Obязательно oldini olishni ham sizlarga tavsiyalar beradilar. Obязательно qizlar yozinglar, rasm tashlanglar, kimdadir onajoningizda bo'lsa varikoz, opangizda bo'lsa, o'zingizda bo'lsanglar, qo'yib qo'ymanglar bu narsani, chunki varikoz bu juda ham og'riqli narsa. Tasavvur qilaman, chunki poshna kissangiz ham og'riydi, yurganingizda og'riydi oyoqlar. Obязательно ularga yozinglar, podpisni bo'linglar, profil qoldiraman. Qizlar, keyin so'rasanglar, masalan, ko'rmay qolishim uchun, o'shaning uchun сразу сохранить скриншот qilib olinglar profil. Ayollar ko'p Instagramingizda faqatgina ana bemalol borib qildirsin, hech ham qo'rqishmasin, onasini yesin, pul topiladi. Masalan, mankaga yo'q yo'q 20 million ketayotgan bo'lsa, ikkita oyog'imga operatsiyani o'ziga 12 million ketdi. Endi analizlar, mayda-chuyda rasxodlar bilan xullas 20 million deylik. Bir soat charchoqlasiz yurishimdan aylanib ketsin-da shu oyoq. Man saqlab yuraman. Bo'lmasa men 18-da bittasi bo'lgan bo'lsa, 3-da bittasi bo'ldi. Hali hech qancha vaqt o'tmadi. Lekin tayib yurish. Maza charchamayam. Men hikmatli podromga bordim, bir marta Yunusobodga borib keldim. Yaxshiman-da, o'zim yaxshi his qilib yuraman. Shuncha qo'rqmay borsin, og'riydi, u bu deyishmasin, lazerda qilishdi mandekin ham. Lekin maza